Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Nayman qishlog'ida o'zimiz ustaxonada yakkali spalnilarimiz tayyor bo'ldi. Usta, bular narxlari qanchadan? Bularimiz 1 150 000 so'mdan donasi. 1 million 150 ming so'mdan. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, har xil ranglaridan bor. 1 100 000 lari ham bor narigi tomonda. Ha, nariyadagilar hammasi 1 million 100 dan ekan, a? O'tib ko'rishingiz mumkin. Bularimiz narxi qanchadan ekan? Bularimiz 750 000 so'mdan donasi. Ha, eniga 87 bo'ladi, uzuni 210 bo'ladi. Мощный material bo'ladi, hamma yo'g'i laminatdan. Endi bularimiz qanchadan? Bularimiz 595 000 so'mdan. Ha, bularimizni ham eni 85, uzuni 1,95 bo'ladi. Bular ham sondiqlik. Mana, sondiqlarini ko'rishinglar mumkin, bemalol ochilishlari super laminatdan bo'ladi, российский. Andijon shahri bo'ylab доставка ichida, qolgan joylarga arzonroq shofyor gaplashib beramiz. Kimga kerak bo'lsa, pastda nomerlar qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqaverasizlar.